Yo, bodring kalla, menga qara. Senmi bu 72 yoshli kampirimni homilador deb yozib bergan? Ana mana buni ol, bolam. Faqat bitta iltimos. Homilador deb yozib ber. Qo'lga tushdik shekilli. Endi tamom bo'ldi. Muncha ranging oqarib ketdi. Suyunchi bergani keldi. Shunaqa demaysizmi? 1 2 3 4 5 6. Шустрый. Ma. Eson omon qutulib olsin-da, kompress. Mana endi mehr boshqacha bo'ladi-da, братишка, topganim shuniki. Kivi, mandarin yeydimi, apelsin, banan yeydimi, shashlik, somsa, qozon kabob, do'lma deysanmi? Kerak bo'lsa Antaliyaga borib dam olib kelamiz. 2 xonali, 3 xonali kvartira ham olib beraveraman. Mendan nima ketdi? Bu chol laqqa ishondi-yu. 5-6 oydan keyin nima Kamera, ayiqchalar, qo'g'irchoqlar, quyonchalar, mashinalar, Mercedes 222. Vaqting bormi? Bitta joyga borib kelamiz. 1 minut kiyimimni almashtirib olay. Doktor, qarab turing. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Sizlarga qanaqa mashina kerak? Xullas, kampir, xohlagan mashinangni tanlaysan, bugunoq haydab chiqib ketasan. Onix, Tracker, Gentra, Cobalt, Malibu, Labo, Damas, qanaqa mashina kerak? Kayfiyatim yaxshi. Любой mashinani sotib olishimiz mumkin bugun. Stop. Mashina tanlab tur. Amaki, to'g'risini aytsam, kampiriz homilador emas. Pulini olganman, homilador deb yozib berganman. Mehr kerak, boshqa kerak, muhabbat kerak deganiga yozuvdim, nima qilay? Kampiriz rol o'ynayapti. Hammasidan xabarim bor. Men ham rol o'ynayapman, doktor. Bir kampir xursand bo'lsin, mehriga to'ysin. Lekin rolingizni zo'r o'xshatyapsiz. Endi bu yoshda faqat rol o'xsharkan xolosda, doktor. Yana to'rtta beraymi? Mast ayladi, sarmast ayladi.